Hamaga salom do'stlar. Ko'rib turganingizdek, orqamda bir dunyo o'quvchilar, hammasi bilim olish, o'qish uchun kelishgan. Bugun ularni birozgina vaqtini olib, ularni Data o'quv markazi haqidagi fikrlarini bilib olamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Qaysi kursda o'qiysiz? Arxitektura va dizayn. Kursingizga yoqyaptimi? Nechinchi darsda hali kursda? 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Yaxshi. 3 oyda qanaqa tajribaga ega bo'ldingiz? 3-ta programmani o'rgandik. Interior dizayner va exterior dizaynerlar yaratishni o'rgandik. Yaxshi. Hozircha shular. Hozir Lumion dasturida ishlashni o'rganyapmiz. Zo'r. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismingiz? Yasbek. Qaysi kursda o'qiysiz? Frontend JavaScript bilanishamiz. Kursingizga yoqyaptimi? Yoqyapti. Kurs nechinchi oyi? 5-chi oy. 5-chi oy. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Dasturchi. Albatta davom ettirasiz, to'g'rimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz? Shohsahan. Qaysi kursda o'qiysiz? Web dasturlash. Web dasturlash. Nechinchi oy web dasturlashni? 3-chi. 3-chi oy. 2-chi oy. 3-chi oylardagi. Yaxshi. Dasturlash kursi sizga yoqdimi? Aha. Yoqdi. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Dasturchi. Davom etish niyatingiz bor? Aha. Davom etamiz. Foundation kursi o'quvchilari yaqindagina darsni boshlashgan. Ularning fikrlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizga yaqinda foundation kursi boshlangan ekan. Ha. Kurs sizga yoqyaptimi? Ha, yaxshi. O'rganish qanaqa? Osonmi, qiyin? Oson, qulay. Keyinchalik foundation kursini bitirib, yana nimada davom etmoqchisiz? Yana Pythonni yana chuqurroq o'rganajakman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Darsingizni bo'ldik, uzr. O'quvchilarning o'zlashtirishi qanaqa? O'quvchilarning o'zlashtirishi hozircha yaxshi. Dasturlash sohasiga kirish uchun bu yerda boshlang'ich bilimlarni olib turibdilar. Xudo xolasa o'zlashtirishlari yaxshi. O'zlari tanlagan sohalarni bemalol davom etib ketibdilar. Biz davom etamiz. Suhbatga kelgan o'quvchi bor ekan. Ularni ham ko'rib biroz savol berishga to'g'ri keladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ismingiz? Azamat. Azamatbek, siz qaysi kursga keldingiz? Visual effect yo'nalishi. Visual effect yo'nalishi. Aha. To'liq ma'lumot berishyaptimi sizga? Ha. Albatta. Hamma savollarimga javob berishyapti. Xo'p, Azamatbek, nima uchun aynan mana shu kursni tanladingiz? Chunki o'zim bunga qiziqar edim yoshlikdan. Yoshlikdan qiziqish. Data o'quv markazi. Data o'quv markazi do'stim taklif etdi. Do'stim juda yaxshi. Siz ham do'stlaringizga taklif qiling. Xo'p, sog' bo'ling. Shunday qilib, bugungi intervyumiz tugadi. Bunday intervyular yana bo'ladi, bizni kuting.